Onasi. Mayli, onasi. Keyin telefon qilamiz. Xursandman bugun, do'stim. Muncha xursandsan bugun. Do'stim, bugun ko'payishdim. Ko'payishdim, farzandli bo'ldim. Yuvamiz ekanda. Конечно, yuvamiz. Hozir qo'yib kelamiz. Ketasan ekanda bo'lmasa. Qishloqqami? Qishloqqa endi Ha. ko'payishgan bo'lsa. Ketaman. Polvonchani ko'rgani ko'payishdim. Ketaman. Patentni chekini to'lab qo'yibman-da, bo'lmasam bugun bilet olardim. Yana 2 oy yuray, 3-oy ketib yuboraman qishloqqa. Qachon kelgandik? Ha, kelganimgami? Kelganimga 2 yil 3 oy bo'lyapti-da. Ha, 2 yil 3 oy bo'lyapti. 2 yildan o'tdi. Unaqada qayerdan ko'payishding? Qaytadan farzandli bo'ldimmi? Kelganing 2 yil bo'pti-yu. Ondan endi. To'g'ri aytasan.